Гранд Синема представляет. Чиройли ijro uchun, go'zal taronalar uchun san'atkorlarga xonadon sohiblari tomonidan tashakkurlar izhor qilamiz. Hurmatli mehmonlar, bugungi oqshomimizni qahramonlari, kelin-kuyovlar davramizga tashrif buyurmoqda. Albatta, tayyor bo'lsalar kelin-kuyovlarimizni o'zlarini shohsupalarga taklif qilib qolamiz. Bugungi baxtli tantanalar, farzand to'ylari muborak bo'lsin. Hurmatli mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar, bugungi tantanamizning kutilgan juftligi kelin kuyovlarimizni biz hurmat ehtirom ila o'rlarimizdan turgan holda davralarga taklif qilamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Qo'shilmoqda ikkala yosh. Birisi oy, birisi quyosh, baxtdan taxtdan quralgan bu yo'llar xonadonda aytilmoqda muborak to'ylar. Yana bir bor assalomu alaykum umri aziz yaxshilar. Assalomu alaykum fazilatlarimizning farishtali insonlari. Bugun Amudaryo zaminida yana bir fayzli oshxonalarda muborak xonadonlarda kutilgan tantana, kutilgan shodiyona baxtli yukun hukm surmoqda. Sababiki farzandu arjumatlarning eng baxtli lahzalarini mana shunday nikoh to'ylarini siz u biz bilan baham ko'rishni niyat qilib bugun ota o'rnida ota, ona o'rnida ona bo'lib mana shunday go'zal dargohlarga yaxshilarni, yaqinlarni taklif qilib el yurtning duolarini olayotgan hurmatli onamizni, sanoba onamizni farzand to'ylari bilan, kelin bilan tabriklaymiz. Bugundan e'tiboran sevib, sevilib oila quriyotgan kelin kuyovlarga bu soatimizdagi eng yaxshi niyatlarni, eng avvalo sizlarga kelin kuyovlar mustahkam sog'lik, salomatlik tilaymiz. Chiroyli mehr, muhabbat butun umr hamrohingiz bo'lsin. Mehrdan, muhabbatdan mehrli farzandlar dunyoga kelsin. Farzandlarning kamolini, baxtu saodatini ko'rishlik hurmatli onajonimizga qolaversa, mana shu oila bilan katta orzu niyatlar ila qarindoshlik rishtalarini bog'layotgan kelin qizimizni ota-onalariga, ularni yaqinlariga ham uzoq yillar nasib qilsin. Bugun kun mobaynida, to'y mobaynida kelin kuyovlar shaniga bildirilgan niyatlar, ikkala yosh shaniga qilingan go'zal duolar albatta ijobat bo'lsin. Bugungi
mana shu davramizga tashrif buyurgan, taklif qilingan mehmonlarni, mezbonlarni ham xonadonlarida yiqqanlari farzandlarining, o'g'il qizlarning mana shunday baxtli kunlarga, to'y tomoshalarga nasib qilsin. Fayzli tantanalarda, to'ylarda niyatimiz, tilagimiz eng avvalo yurtimiz tinch, yurtboshimiz omon, xalqimiz turmushi farovon bo'lsin. Kim farzand ustasi rohatlarini ko'rsin. Har bir mu'min musulmonning o'g'illari kuyov, qizlari esa go'zal kelinchak bo'lsin. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor, yana bir bor Fayz akamizni joylari jannat oxiratlari obod bo'lsin. Ular umrlarini farzandlarga, o'g'il qizlarga qo'shib bersin. Bugungi go'zal tantanamizni, nikoh to'yimizni mahalla kattalari tomonidan ochiq deb e'lon qilamiz. Keling, kuyovlarga chiroyli, go'zal baxt tilaymiz. Baxtli bo'ling, qurgan oilangiz poydevori mustahkam bo'lsin. Barcha mehmonlarga xonadon sohiblari tomonidan, keling kuyovlarimiz nomidan, hurmatli onajonimiz tomonidan xush kelibsizlar deymiz. Kuyov to'ramizdan bir iltimos qilamiz, agar ko'ngil xohish bildirsa, kuyov to'ra bir jur'atli qilib bugungi oqshomimizni malikasi kelin qizimizni, go'zal yuzlarini ochib qo'ysalar bo'ladi. Marhamat. O'tdi olis firoq onlari, diydor bugun kuylaydi qo'shiq, gulgun yashna visol damlari, baxt sadosi yangrasin jo'shib, poyingizga to'kilsin gullar, nur sochilsin koshonangizga, sirlashganda hamroh ko'ngillar, keling kuyovlar faqatgina baxt bo'ylasin qurgan yangi oila ostonangizga, sizlarga yangi oila, yangi hayot muborak bo'lsin, uyg'un qalblar yashasin boqi, unda doimo baxt kulsin, baxt toliyingiz el ichra bo'lsin oli. Yangi O'zbekistonimizning rivojiga hissa qo'shadigan baxtli oila bo'lishingizga ishonamiz. Bunga tilakdoshmiz. Hurmatli mehmonlar, yaxshi niyatli yaxshilar, shu o'rinda bugungi kelin-kuyovlarimizning umrlarida bir marotaba bo'ladigan, lekin uzoq yillar ko'ngillarda shirin xotira sifatida muhrlanib qoladigan nikoh to'ylarida mana shu orzu to'yxonasining xodim-xodimalari sizlarga chin dildan xizmat qiladi. Qolaversa bugungi baxtli lahzalarni yuqori sifatli video tasvirlarga Grand Cinema video studiosining fotostudiyasining ijodkorlari tarixga muhrlab bormoqda. To'yimizning, tantanamizning badiiy sahnasining mezbon san'atkori, elimizning, xalqimizning yaxshi kunlarida xizmat qilib kelayotgan, o'zgacha yo'nalishga ega bo'lgan ijodkor, izlanuvchan san'atkor Davlatyor Shomurodov, albatta sozandlar ansambli eng go'zal taronalarni, chiroyli kuy qo'shiqlarni sizlarga taqdim qiladi. Keling kuyovlar, marhamat, o'tirishingiz mumkin navbat san'atkorlarga. Qadri baland do'stlarni qadraylab, qo'shiq kuylar sarasini yurakka joylab, sizlarga yaxshi kayfiyat tilab Davlatyor Shomurodov kelaydi. Marhamat. Kelin kuyovlarimizga vaqt tilaymiz, baxtli bo'lsin bormoriga. Barchangizga yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyat tilaymiz. Qo'shiqlar o'zidan davom etamiz. Armonlari qoldi ortimizda, sog'inch azoblari qaytmas qalbimizga, hijronli u kunlar endi yo'qdir jonim, bu visol onlari xayol emas yorim, sevgimiz faryodi yetti falaklarga, ishqimiz qo'rlangan u tosh yuraklarga, pok qalbimiz to'lsin ezgu havaslarga, oshiq bu ko'ngillar yetsin murodlarga. Orzulari ushalgan kun, hasratlari tugar bugun, tole yordir bizga mangu baxt to'yimiz yorim bugun. Orzulari ushalgan kun, hasratlari tugar bugun, tole yordir bizga
mangu baxtoyimiz yorim bugun Sevinçlerin yayratar kalbimni sen borsan yaşarman bog'lab hayotimni jon beray joningga o'tli yuragimsan hayot inom etgan mening yolg'izimsan sevgimiz faryodi yetti falaklarga ishqimiz qo'rlangan u tosh yuraklarga pok qalbimiz to'lsin ezgu havaslarga Aşık bu köngeller yetsin muratlarga Arzuları uşalgan kün Hasratları tüker bugün Tale yardır bizge mangu Baxtoyimiz yarın bugün Arzuları uşalgan kün Hasratları tüker bugün Tale yardır bizge mangu Baxtoyimiz yarın bugün Uşalgan kün Hasratları Tüger bugün Tale yardır Bizge mangu Baxtoyimiz Yarın bugün Arzuları Uşalgan kün Hasratları Tüger bugün Tale yardır Bizge mangu Baxtoyimiz yarın bugün Alloh taolo bergan o'g'il qizim bor. Xudoyimga aytar dilda arzim bor, el yurt yig'ib to'y qilaman, elda qarzim bor. Xonadonlarda yaxshilar, to'ylar bo'lsin deymiz bizlar ham. Baxtli kunlarga, hamisha yaxshi kunlarga sherik bo'lsin san'atkorlar ham. Sevgi jozibaga to'lgan bir umr. U baxt olamda bir dayin masrur, u hujronda qayg'u ayriliqda emas, yillar o'tsa hamki pokiza tuyg'u. Kelin kuyovlarni bog'lab turgan mehr muhabbat rishtalari ularga umrlari mobaynida hamrohlik qilsin. Bugungi baxtli tantanalarda chin dildan do'stlarni qo'llab-quvvatlab yurgan hurmatli kuyov turani yaqin guvoh do'stlarini biz davramizga taklif qilamiz. Kelin qizimizni yaqinlari bor, dugonalari bor. Yaxshi kunlarda, do'stlari yonlarida bugun baxtli kunlarni birga nishonlayotgan qadrli qadrdonlarga to'ylar muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Guvoh do'stlar davramizga keladilar, ha? O'zingizlar akamiz taklif qilamiz. Mana qadrdonlar kelib, yaxshi niyatlarni yo'llaydilar. Bugungi tantanalar do'stlarni quvonchli kunlari muborak bo'lsin. Kelin qizimizni dugonalarini ham biz davramizga taklif qilib qolamiz. Baxtli tantanalar muborak bo'lsin. Do'stlarga yaxshi niyatlar, marhamat. Barat ora, tabriklayman. Baxtli bo'l. Barat ora, tabriklayman. Qo'shaman, qo'shaqa. Xudodan keyingi elatadan o'tirib nasib etsin. Sog' bo'l. Salomat aypa, Qudrat pacha, tabriklayman. Baxtli bo'ling. Qurayotgan oilangiz mustahkam bo'lsin. Doim baxtli bo'ling. Yekash marmarga baxt bo'lsin. Salomat bo'ling. To'ylar muborak bo'lsin. Yaxshi niyat bilan qarindosh bo'ldi, qiz yigitlarining qalblari quvonchga to'ldi. Mana shu oila bilan katta orzu niyatlar ila bugun qarindoshlik rishtalarini
bog'layotgan mehmonlar bor. Biz mehmon otadek ulug' degan chiroyli aqidaga amal qilib, Xudo tarafdan tashrif buyurgan kelin qizimizni qarindoshlarini, Xudo tarafdan kelgan ammajonlarni, xolajonlarni, opa singillar, yangalarni davralarga taklif qilamiz. Kuyov bilan tabriklaymiz. Xudachilik rishtalari abadiy bardavom bo'lsin. Yangi yil onaxonimizni xonadonlariga qo'shaloq belanchaylar bilan qutlab kelishlik baxti barcha mehmonlarga nasib qilsin. Xudo tarafdan kelgan mehmonlar, kelin qizimizni qarindoshlari, ammalarni, xolalarni, onaxonlarni, opa singillarni davramizga taklif qilamiz. Marhamat. Kuyov bilan tabriklaymiz. Barcha yaqinlar, kelin qizimizni tug'ishganlari, qarindoshlari davramizga keladilar. Baxtli tantanalar, hamisha mana shunday kelin kuyovlarimizni quvonchli kunlarga, yaxshi kunlarga guvoh bo'lish, baxtli kunlarda birga bo'lish mehmonlarga nasib qilsin. Qarindoshlik rishtalari abadiy bardavom bo'lsin. Ta'kidlaganimizda yangi yillar xushaloq belanchaylarni qutlab kelish xonadonlarga nasib qilsin. Barcha kelin qizimizni yaqinlarini kuyov bilan tabriklaymiz. To'ylar muborak bo'lsin ammalar, xolalar, opa singillari hammalari davramizga keladilar. Marhamat. To'ylar muborak bo'lsin. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Mana bugun singlim hamda kuyov bolamizning nikoh to'yida o'tirgan ekanman. Bu ikkala yoshga uzoq umr, baxt, saodat, ketmas davlat tilayman. Bir boy va davlat xonadon, oila bo'lib yetishsin. Hamisha bir umrga baxtli hayot kechirsin. Endigi yil shu alla to'ylarga kelib o'tirish nasib etsin. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Mana bugun salomat singlimizning Nikoh to'yida qatnashib o'tirgan ekanmiz. Xayrajon bilan salomatlikka uzoq umr baxt saodat tilaymiz. Oilasinda tinchlik, totuvlik, sihat-salomatlik eng chiroyli namunali oilalardan biri bo'lsin. Sanavorpani bugungi shu kunlar bilan tabriklaymiz. Baxtli bo'linglar. Assalomu alaykum. Singlim salomat, kuyov bolamiz Qudrat bugungi baxt to'ylaringiz bilan tabriklayman. Qurib o'tirgan oilalaringiz hamisha mustahkam bo'lsin. Sizlarga hamisha sog'lik salomatlik tilayman. Oilangizga xotirjamlik tilayman. Shu baxtli oilalardan biri bo'linglar. Assalomu alaykum davradoshlar. Qudrat, singlim salomat. Qurayotgan oilalaringiz mustahkam bo'lsin. Eng baxtli oilalardan biri bo'linglar. Assalomu alaykum davramiz qatnashchilari. Singlim salomat, Qudrat, tabriklayman. Eng baxtli oilalardan biri bo'ling. Neku niyat etgan bo'lsangiz, niyatlaringizga hammasiga erishinglar. Assalomu alaykum, hurmatli quraqoqlar. Mana bugun salomat qizimning baxt uyinda o'tiribman. Shu quraqoqimizning otin bilmayman. Qudrat, salomat bilan Qudrat. Dan kellar bugun qizimizni oyoqqa uzatib atgan ekanmiz. Shu qizim avvalambor sog'liq tilayman. Salomatga. Sog'liq tilayman, baxtli bo'lsin. Shu mana oq ko'ylagini o'zina nasib etsin, oq ro'molini nasib etsin. Uzoq umr, uzoq yosh bersin. Qurayshalarim qancha yosh bersa hech qachon tugilmasin, qancha yosh bo'lsa shu davrga o'tsin. Ne arman qilgan bo'lsa armonlarga yetsin. Kuyov bolamni bir umrga baxtli bo'lib qo'shganimdan qo'sha qarib, ibirli chibirli baxtli davlatli bo'lib topqanlari yaxshi kunga buyursin. O'yoqqa qarasang ulug' bo'lsin. Salomat qizim, kuyov bolam. Chapga qarasang jaynagan qizing bo'lsin. Bizlarning yoshimizni bilsin. Sog'liq salomat bo'lsin. Yelimiz tirishlik bo'lsin. Maydonga ketgan ul qizlarimiz, opasingiz oy berib aman kelim hammaning topqani shunday to'ylarga yetsin. Kamira bag'larimizda yetsin. Qudrat salomat. Sizlarni baxt to'ylaringiz bilan tabriklayman. Akam bilan chechamni shunday ajoyib kuyov bolalar bilan tabriklayman. Sizlarga uzoq umr, baxt, saodat,
tüganmaz baxt tilayman. Buni bo'lsib o'g'il qizlaringiz ko'p bo'lsin. Qudrat bilan salomatga baxt tilayman. Baxtli bo'lsin. Qudrat salomat, hamisha baxt tilayman. Baxtli bo'linglar. Salomat, bir umrga baxtli bo'l. Baxt tilayman. Ayapa, jizdamiz bilan bir umrga baxtli bo'ling. Baxt tilayman. Salomat epa, baxt tilayman. Bir umrga baxtli bo'l. Ayapay, pochcham bilan baxtli bo'linglar. Eng baxtli oilalaring bo'lishingizni tilayman. Har doim shunday kulib, quvonchli bo'lib yurishingizni tilayman. Shirin orzularga to'lsin yuzingiz. Aslo g'am ko'rmasin, kulsin yuzingiz. Allohning rahmati sizga yor bo'lsin. Bugungi to'yingiz muborak bo'lsin. Salomat epa, Qudrat pochchamiz bilan bir umrga baxtli bo'ling. Eng baxtli oilalardan biri bo'lmoq nasib qilsin. Salomat bo'ling mehmonlar. Kelin ko'lamiz yo'llarga o'tib olamiz. Mana ukalarimiz bugungi chiroyli tantanalarni tarixga muhrlab qo'yadi. Fotostudiya yigitlari xizmatingizda. Bugungi tantanalar, to'ylar muborak bo'lsin. Kuyov bilan tabriklaymiz barcha azizlarni, mezbonlarni, mehmonlarga quvonchli kunlar muborak bo'lsin. To'y berganga omad yor bo'lsin, yaqinlar, yaxshilar to'ylardan madadkor bo'lsin degan bugungi kelin-kuyovlarimizni baxtli tantanalarga qadam ranjida qilgan mehmonlarni, mana shu oilani, yaqinlarni, qolaversa xudo tarafdan tashrif buyurgan azizlarni, barcha yaxshi niyatli yaxshilarni biz birinchi gal katta o'yin davramizga taklif qilamiz. Xomu qarindoshlar, mehmonlar, mezbonlar, davramiz uchun o'ynab kelamiz kelin-kuyovlar. Fotosessiya yakunlangach joylarni egallab o'tirishlari mumkin. Davramiz sizlar uchun marhamat. Onaxonlarimiz, opalarimiz, kuyov to'rani yaqinlari, do'stlarni davramizga taklif qilamiz. Marhamat. O'yin davramizga taklif qilamiz barchangizni. O'ynaymiz. To'ylar muborak bo'lsin. Gülerler,
Kalem kalem taşları hayalım aldı. Gel bana kara, saçların kara. Yaman çıraylısın ey gözlerin kara. Sen canım aldın, o aklara saldın. Kalem kalem taşları hayalım aldı. Gel bana kara, saçların kara. Yaman çıraylısın ey gözlerin kara. Kademin basıp dana dana geledi yarımdan tamana. Şalaman sen üçün gitara. Tamara tamara tamara. Kademin basıp dana dana geledi yarımdan tamana. Şalaman sen üçün gitara. Tamara tamara tamara. Dostlar için bu aradım arkadaşlar, çoralar için. Dostlar arkadaşlar. Jandır jandır jand, bermengi turmaydı. Sol ve birlikse, esimde kalmaydı. Şurdun boyunda, sen izledi. Ber oyunda, senin izleri. Canım beni tap, yanımda gelmeysin. Herdin herdin kap, seni kala görmeyim. Şurdun boyunda, sen izledi. Ben oyunda, senin izleri. Jandır jandır jand, mermengi turmaydı. Sol ve birlikse esimde kalmaydı. Şurdun boyunda sen izledi. Ben oyunda senin izleri. Hop hop kıygende benim izleri. Senin oyununda benim izleri. Şurdun boyunda sen izledi. Ben oyunda senin izleri. Dostlarım taraflar gibi normal kama devam et. Sağ ol.
osa bir doydum. Sen uşun kudaşlam otney boldum, otney boldum. Jok deme süyüktüm, körüktüm desem. Kasınma gelsin canım o desem. Süyüktüm desem. Jıldır böyle. Janasın üstüne kudaşlam otney. Jaykana söyle. Janına varsam kalay gidede. Hedeme beyle. Hengime salsam üyde büyüde. Şey bana söyle, şanına varsam kalay gider de dilimi bile. Hangime salsam üydüm üydüm bağdan değdi. Sözümle kıslası yatayım ve lüblü. Yesnik yok hoşçuş, sakina kuplu, sakina kuplu. Aşa on aşa sözüm basanar. Süyümün özümdü kulak sanar. Süyüşüm ağa. Şıldır köyle. Şanasın üstüne kudaşam hoş değil. Şaykana söyle. Şanına varsam kalay gidir de. Dilimi bile. Hangime salsam üydüm üydüm. Mağdan değdi. Şıldır köyle. Şanasın üstüne kudaşam hoş değil. Şaykana söyle. Şanına varsam kalay gidir de. Dilimi bile. Salsam üyde büyüde paran tide. Şıldır böyle. Şanasın üstüne kudaşam hoş değil. Şaykana söyle. Şanına varsam kalay gidir de. Dilimi bile. Hangime salsam üyde büyüde. Şaykana söyle, şanına varsam kalay gider de dilimi bile. Hangime salsam üyde büyüde mağdan tide. Doğru tanız var bana. Ay девушка, ay девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Давай мы танцуем до утра. Мама, папа, риза, у тебя краткая доза. Между нами красные полоса. Ай, девушка, ай, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Познакомимся, давай. Бармен виски наливай. Когда есть карачай, попробуем, давай. Там я там калай-калай. Ай, девушка, ай, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Давай выходи за меня.
Barcha mehmonlarga kelin-kuyovlar nomidan samimiy elga to'y bermoqlikni ayladik havas. Bizlarni qutlab kelgan yaqinlar baxtli kunimizga quvonch qo'shsalar bas. Kelin-kuyovlarimizning bugungi eng go'zal tantanalarida albatta birga quvonayotgan kuyov to'rani qadrdonlari bor. Biz davralarga do'stlarni bugungi nikoh to'ylari bilan tabriklash uchun barcha sinfdosh do'stlarni
qadri baland qadirdonlarni mikrofon qarshisiga davramiz markaziga taklif qilamiz. Kutilgan to'y muborak bo'lsin. Baxtli kunlar barcha do'stlarga, sinfdoshlarga, qurdoshlarga muborak bo'lsin. Hamisha yaxshi kunlarda diydorlashish akalarimizga nasib qilsin. Sinfdoshlar do'stlarni bugungi nikoh to'ylari bilan tabriklaydilar. Baxtli tantanalarda barchangizni xush ko'rdik. Bugungi tantana bilan orzu kutilgan to'y bilan tabriklaymiz. Muborak bo'lsin to'ylar. Rahmat. Assalomu alaykum, kecha qatnashchilar, mana bugun g'arachan do'stimiz baxtli bo'lsin, baxtliman. Gulma, gul aytmadim. Gul so'rayotsanmi, gul deysanmi? Gulmi u? Gorka deyapti. Gorka ba. Qismni aytamiz. Gorka deymiz, hoz aytamiz. Yaxshi, baxtli bo'l. G'arachan qo'shmaga qo'shaqari. Yaxshi yaqtirib Gorka qilsang bo'laveradi, bu yoqda shart emas, kiyatir bu. Baxtlimiz, baxtli bo'lsin. O'zingizni ko'rishsin. O'tkir men ham so'ylayin deb o'tirdim. Men o'tkir sen ham so'yla. Ora tabriklayman jonim. Hayra kelmayan teng qatash. Gorka. Gorka. Eklasim mallari, biklasim mallari Gorka zorat. Qoldan kelat olmasa ber, olmasa qo'y. Ishmi deb to'ng, men 504 ta qatdirar. Oda o'zi apa qarsa bo'lsa yaxshi, o'tkir. Ishmi deb to'ng, ha. Hayra. Gorka berat olmasam ber. Eklasim mallari, biklasim mallari zorat. Gorka. Tebrikliyimiz Jora, baxlıvo. Tebrikliyimiz Jora, baxlıvo. Hemme buraytamız az yani ekran. Baxlıvo. Gorka. Evet Jora, tebrikliyimiz. Salamatman, baxlıvo. Tebrikliyimiz. Aracan, kordaş ben hoşakar. Öbür şubu oluyor. Gayret, kelimle baxlıvo. Bura burada, kızlarla atana girişim. G'ayrat jo'ra tabriklayman. Qizlarimizga apamiz buyur olsun. Video 5 to'larda o'tirmoq nazir etsin. G'ayrat tabriklayman jo'ra. Baxtli. Baxtli jo'ra. Qo'shaqo qo'shaqari. G'ayrat do'stim, tabriklayman. Baxtli bo'linglar, qo'shaqaringlar. Umrli chuvarlar bo'lib yuringlar. G'ayrat jo'ra tabriklayman. Allohim qo'shaqariga qaysin. Ma'muskan xizmatlari buyur. Birlikçe birlikte olabilirim. Oğlu Bekmen'e dostumuz bana, Şerim'e tabirikli ben deyip atır. Şerim'e geldiğinde de onu okan Şerim'e böyle ama Şerim'e verecek de. Dörtlük. Birden Şerim'e mi? Başta. Ya başta iyi mi? Hayret. Tabirikli ben Cora. Kelim bana koşkanım, koşakarı. Baklı o Aysan. Şu gün gece kandı yaşayan Cora, uzun bile sen o bir akına hayatına manamaz mı tilimeyen. Koşa koşa ul kızların bolsun. Bundan başka toylarında da tomala oynayıp yok nasip etsin jora. Bir sinemesi şurada turgan hemme joralar bugünkü toy bilen tebrikleyim şu kelini hizmetlere men sizga biyosun. Umur özü 5 günlük. Unda yalğan ne kerek? Mal o dünyan bir pullik. Mehir isteydi yürek. Yalğızlık xas Xudoga. Bendelerin bir juftlik. Yaxshi yomon kuningda mana shunday do'stlaring, yaqinlaring kerak. Farzandlar tug'ilsin, g'ayrat o'g'il yoki qiz, eng avvalo beshinga rizq nasiba tuz. Bu hayot o'zi bitta ummondir, shu ummonda faqat g'ayrat bo'libsiz. Umrimiz o'taverar begzod bo'lib charxbalak, biz aql bo'lsak bizga yana ne kerak? Bizning har bir quvonchli shodon kunimizda tepamizda kulib tursin musaffo falak. Aytay degansam bugun do'stlar so'zlarim bisyor, lekin har narsaning o'z vaqt soati bor. Bu kunlarda bo'la olmadi qancha qora ko'z. O'shalarni ham eslat bugun aytayin bir so'z. Bu hayot o'zi do'stim azaliy bir kam. Shu boisdan insonlarning mudom ko'zini ham
Lekin sen hayatta ko'rmagan hech g'am yashagin doimo bo'lib shodxurram. Umring o'taversin bo'lib charxpalak. Sen o'g'illik bo'lsang menga yana ne kerak? Sening har bir quvonchli shodon kuningda tepangda kulib tursin musaffo falak. G'arib baxtli jaram. Yuvering o'zingga. Qarachan dostum, tebrikimiz baxtli bo'l, salomat bilan teng qartashib, shu endi yillari shu yana chaqaloq to'ylaridan o'tirmoq nasib etsin. Rahmat. Mana shu she'rlar uchun endi bir qo'shiq bo'ladi. Do'stlik haqida san'atkor do'stlarimizga iltimos qilamiz. Albatta, mana shu joyda akalarimiz chiroyli tarona so'rashmoqda. Akalarimizning iltimoslari inobatga olib, Davlat Arbek bir qo'shiq taqdim qilib berasiz. Sinfdoshlar, do'stlari, hurmatlariga akalarimiz uchun kelinki ularimizni ham birgalikda davramiz taklif qilamiz. Do'stlar bilan birgalikda o'ynaymiz, marhamat. Do'stligi mahluchi chiroyli qo'shiq Davlatyor Shomurodov ijrosida. Marhamat. Har marhamat do'stlar uchun davom etamiz. Do'stim, do'stim, marhamat. Eslatadi bolalikni bir do'stim bor o'rgatadi donolikni ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz sog'intirdi sog'intirdi bolalikni bir do'stim bor eslatadi bolalikni hey bir do'stim bor o'rgatadi donolikni ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz sog'intirdi sog'intirdi bolalikni qarindoshlik bo'lib ketgan bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan bir do'stim bor hozir musofirlikda oramizdan yuragimiz yulib ketgan bir do'stim bor qarindoshlik bo'lib ketgan hey bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan bir do'stim bor hozir musofirlikda oramizdan yuragimiz yulib ketgan Sağındınmı sağındınmı bolalikni Hey dostum dostum Sağındırdı sağındırdı bolalikni Bu dünyada namet dostdan düşman yaxşı Allah ayırmagin meni dostlarımdan Xabar olup durar kamo gözlerimden Duymazımda cin dostlarım devran akşı Bu dünyada namet dostdan düşman yaxşı Hey dostum dostum Sağındın mı sağındın mı bolalikni Hey Rahmat. Tashakkur. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Barchangizga yaxshi kayfiyatlar hamroh bo'lsin azizlar. Biz davramizga mana shu oilani, qadrli insonlarni, hurmatli kelin-kuyovlar davramizda turavering. Kelin-kuyovlar davramizda turaverasizlar. Hozir tilaklar, tabriklar bo'ladi. Sanobar onamizni tug'ishganlari bor, qarindoshlar bor, xolajonlarni mehmonlarni, ammajonlarni davramizga taklif qilamiz. Qani to'ylar muborak bo'lsin ammalar, xolalar, doyilar, yangilarni hammalariga kelin muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. 2 yosh tabriklayman. Ammasi bo'laman men. Xudoim baxtini taxtini bersin.
Akamning yashamay ketgan yoshlarini bersin. Shu xizmatlaringiz buyurg'ay hammaga ek yaqqa. Endigi yil Xudoim besh to'ylaringizga kelib o'tirmoq nasib etgay. Chechak kelinlar muborak bo'lsin. G'ayrat baxtli bo'g'aysan Xudoim. Hamma vaqt yaxshi kunlarda kelib o'tirg'aymiz hammamiz ham. Qo'sha qarib o'tirg'aysan, shaxalaring ming bo'lsin. Sanavar epa, shu kelinlaringiz bilan tabriklayman. G'ayratjon tabriklayman. Baxtli bo'g'aysan. Baxtliman degan oilalardan ham baxtlisi bo'g'aysan. Sanavar apa, birinchi navbatda sizni tabriklayman. Kelinlaringiz bilan qutlug' qadam qo'ygan bo'lsin. G'ayratjon uka tabriklayman. Kelin bilan baxtli bo'linglar, qo'shaqaringlar. Sanavar apa, shu kelinlaringiz bilan tabriklayman. Xizmatlari buyursin. G'ayratni shu bugungi baxt to'yi bilan tabriklayman. Kelin bilan qo'shaqarsin. Salomat bo'ling ammajonlar, tabriklab qo'yamiz yonlarga borib, kelin-kuyovlar marhamat. Bitta rasmga tushib olamiz qarindoshlar, oila a'zolar, yaqinlar birgalikda. Bugungi tantana to'ylar muborak bo'lsin ammalarni. ...967 Cobalt egasi mashinangizni chetroqqa olib yuborasiz. 967 Cobalt egasini mashinasini yoniga borishni iltimos qilamiz. Ammajonlar, kelin muborak bo'lsin, davramizni to'ldirasizlar. Biz tabrik so'zlariga mana shu oilani, yaqinlarini, sanobar onamizni tug'ishganlari, kuyov turani doyalari, yangalar, xolalarni qolaversam murunduq otalar bor, murunduq inalar bor, qo'shiloq farzand bilan tabriklaymiz. Doyalar davramizga keladilar, xolalar, yangalar, opalarni bugungi baxtli tantana bilan, kelin bilan tabriklaymiz. To'ylar muborak bo'lsin, xonadonlarda hamisha yaxshi kunlarda birga bo'lish xom qarindoshlarga. Mana shu oilani qadrli vakillariga nasib qilsin. Doyalar, marhamat. Yangalar, xolalarni, onaxonlarimizni davramizga taklif qilamiz. Bugungi kutilgan tantana to'ylar muborak bo'lsin. Hamisha mana shu oilalarda yaxshi kunlarda birga bo'lish amma xolalarga, qomo qarindoshlarga nasib qilsin. Bo'lsa keling, muborak bo'lsin. Tabriklaymiz kelin bilan sizni. G'ayrat shu mana kelinim shu mana ikki baxtli bo'g'ay, shu singlimizga xizmatlari buyurg'ay, umrlari uzoq bo'l, o'zlaridan ko'paygan Xudoim. Sanavar opa, tabriklaymiz, kelin muborak. Xudo xolasa endigi yil shu kunlari quvonib o'tirg'aysiz. G'ayrat, salomat, sizlardan tabriklayman. Sog'lik, salomatlik, baxt-saodat tilayman. Rahmat. Assalomu alaykum kecha qatnashchilarim. Menga ayapam bugun farzandini uylantirayotganiga 2 yosh baxtli bo'lsin. Kelasi yil nasib bo'lsa Alloh to'yinda o'tiraylik. G'ayrat, tabriklayman. Baxtli bo'linglar. Ayapa baxtli bo'lsin. Tabriklayman. G'ayrat aka tabriklayman. Qo'shqonsman, qo'shaqor. Sanavar opa, to'ylaringiz qutlu bo'lsin. Xudoim shu G'ayratjon bilan salomat qizimiz baxtli qiz bo'g'ay, davlatli qiz bo'g'ay, xizmatlari sizga buyurg'ay, og'ayli tug'anlarga, qo'ni-qo'shlarga, hamma shunday uylaringizga to'y deb kelik. Endigi yil Xudoim besh to'ylarda kelmak nasib etgay. Sanavar opa, tabriklayman to'ylaringiz bilan. G'ayrat voy, tabriklayman, baxtli bo'g'aysizlar, unib o'sgaysizlar. Hamisha xonadonlaringizda yaxshi kunlar kelish nasib etsin. Assalomu alaykum, hurmatli kecha qatnashchilari. Mana bugun Sanavar xolamning uyinda katta to'y tantana. Farzandlari baxtli bo'lsin. Sanavar opa tabriklayman.
öbürlü çöbürlü bolsun, özlerinden kubaysın, baxtlı, tahtlı aile bolsun, kandı, arzu, ümitler bolsun, hemen röyapka çıksın. Baxtlı bu aynı. Sen Avrupa'mda tebrikliyim ben, kirliler bilen, gayret, salamat, baxtlı bolinler, en çıraylı ailelerden biri bolinler. Ben bu bar... Blanco. Gayret Allah. Kim, Xudayım baxtlı bo'lsin, salomat qizimiz bilan kelinimiz. Oilamizga qutlu qadam qiz bo'lib kelgani bo'g'ay. Shu mana ballarday, ballaring bo'g'ay sening ham. Doim endigi lalla to'ylaringda o'tiraverik. Sen arapa, ballaringizning baxtini, rohatini ko'ring. Shahida, Alisher, Rahat Aysanjar, sizlardan tabriklayman. Baxtli bo'lsin. Şu hizmetleriniz yel yurtka bir yura olsun. Hayret bilen salamet, bahtlı olsun. Sen öğrenmeme şu karındaşlara hizmetleri versin. Hayret bilen salametke bahtlıyım. En bahtlı ailelerden olsun. Hemmeye hizmet nasip etsin. Hayret tüka tebrikliyim ben. Nikah toylarım bilen. Sen öğrenme hizmetleri versin. Rahmat. Salomat bo'lasiz xolalar, yangalar, murundug'inalar, qo'shaloq farzand bilan tabriklaymiz. Kelin-kuyovlarimiz tabriklab olamiz yonlariga borib. Marhamat. Barcha yaqinlarga to'ylar muborak bo'lsin. Oylarim boray bo'lsin, mehmonlar davramiz to'ldirasizlar. Biz yaxshi niyatlar yo'llashib, mana shu oilani qadrli insonlari bor. Barcha sanavor onamizni qo'shnilarini, qo'shni akalarimizni, onaxonlarini davralarga taklif qilamiz. Qo'shnilarsiz kim baraka beribdi, quvongandan yuguribdi, yelibdi qo'shnilar. El to'yini o'z to'y deb bilibdi deyishadi. Barcha qo'shnilar, onaxonlar, akalar, yangalarga qo'shnilarga kelin muborak bo'lsin. Kelin kuyovlarimizni tabriklab qo'yadilar. Nabiralari to'ylarida, beshik to'ylarida ham birga bo'lish, beshik to'ylarida xizmat qilish qo'noq qo'shnilarga, qarindoshlarga nasib qilsin. Onaxonlarni tabriklaymiz mana shu yilda, mahallada hamisha to'ylar bardavom bo'lsin. Muborak bo'lsin kelin, tabriklaymiz. Sanorapa, kelinlar qutlu bo'lsin, xizmatlari buyursin. O'zlaringdan ko'paysin. G'ayrat tabriklayman kelin bilan. Baxtli bo'linglar. Assalomu alaykum. Sanorapa, shu to'ylaringiz bilan tabriklayman. Xudoyim shular baxtli, saodatli bo'lsin. Shularning baxtini, kamolini ko'rmak nasib etgay, Xudoyim. G'ayrat, baxtli bo'linglar. Baxtli yashanglar. Tabriklayman, bir umrga baxtli bo'ling. Sanorapa, tabriklayman. Xizmatlari buyursin. Sanorapa, tabriklayman, kelinlar bilan xizmatlari buyursin. Qo'sha qaringlar, g'ayrat. Sanorapa, kelinlar bilan tabriklayman, xizmatlari bersin. Sanorapa, bugungi to'yingiz bilan tabriklayman, xizmatlari bo'lsin, buyursin. Kelinlar qolaversa, qo'shnilar odam buyursin, xizmati. G'ayratjon bilan kelindan tabriklaymiz, to'ylari bilan. Baxtli bo'lma. Sanorapa, tabriklayman, kelin bilan, xizmatlari bersin. G'ayrat, tabriklayman, baxtli bo'linglar. Salomat bo'ling. Xonajonlar muborak bo'lsin to'ylar. Kelin muborak bo'lsin barchangizga. Bugungi kelin kuyovlarimizning eng quvonchli kunlariga atalgan mana davramizda chiroyli muhabbat, shirinliklar bor. Mana shu to'rt deb atalmish noz ne'matlarni to'yxona xodimlari yordamida kelin kuyovlar barcha mehmonlarga, qomu qarindoshlarga, xonajonimizga taqdim qiladilar. Farzandlar yollariga taklif qilamiz. Kelin kuyovlarni qo'llab-quvvatlab turadilar qizlarimiz. Albatta quriyatgan oilangiz mustahkam bo'lsin. Mana shunday baxtli daqiqalar sizlarga hamisha hamroh bo'lsin. Yaxshi niyatlar qilib, mana shirinliklar birgalikda baham ko'rasiz.
Sana bir anacan, kelin farzandları yollar ki. Kiyodora kelin en avval ona ezge uzatlaştırılıklar ha? Ona canlar ki salamat bolin. Mubarak bu sona khan toylar. Hemişe bana şimdi izazda, itibarda bulup yine giyir yakşı niyetler kılındı bugün. Şirin şirin nabireler su işsizge nasip kısın. Kelin kızımızı kullardın hem kabul kıladılar. Salamat bolas. Rahmat. Kiyodora kelin kızımızı uzatlaştı merhamat. Teşekkür. Rahmat. Ligoblarni olib qo'yamiz. Keling, ko'llarimiz qo'llardan. Amma jonlar qolib ketmasin. Amma jonlar, g'ayrat aka, amma jonlar bor. Qani qani ammalarga. Ey, yashang. Rahmat. Keling, yo'llarimiz qo'llardan ligobchilarni olib qo'yamiz. Ana endi barcha mehmonlarni, xomu qarindoshlarni biz katta o'yin davramizga taklif qilamiz. Xomu qarindoshlar, mehmonlar, mezbonlar, davramiz sizlar uchun. Yo'turan do'stlarni, xomu qarindoshlarni o'yin davramizga taklif qilamiz. Keling, yo'llar joylariga kelib o'tirishlari mumkin. Salomat bo'ling. Marhamat. Kuy qo'shiqlarimiz davom qiladi. Davlatyor Shomurodov kuylaydi. Marhamat. Merhamet, darımız ya da yine planımız kalsaydı. Oyun darılarımız devam etti. Böyle kadar ediyorsa. Dışkı sırlarında darı sezgende kıyal bağımdan tabar ben seni özüm şey sağlanıp kolum jetgende git gelin benimle git gelin be eski sabahlardan seni sorayım akan sulardan seni sorayım, gelir mi kendim yoluna karayım? Muhabbatın bile muhabbatın eski zamanlardan seni sorayım, akan sulardan da seni sorayım, gelir mi kendim yoluna karayım? Muhabbatın bile sorayım akan sulardan da seni sorayım.
окна дворов. Кто выдумал вас простит зимой, о, белые розы. Ты в них уловил жестоких вьюг холодных ветров. Кто выдумал вас простит зимой, о, белые розы. Ты в них уловил жестоких вьюг холодных ветров. Turna az uykuda.
qarindoshlar uchun xorazmcha bo'ladi ekan marhamat. Mal başımda, gencimler kaşımda. Ferayro mal başımda, vay hey, gencimler kaşımda. Özün neçe yaşında, ağam neçe yaşında. Kaygu alan başımda, kaygu alan başımda. Başından tigirman raşından su geledi başından tigirman raşından hekeginen aylansın joraların aylansın yüzginen yaşından yüzden akın yaşından Tört gün yar yarlama, kavulları turlama. Tört gün yar yarlama, kavulları turlama. Yurtunuza bir geldi gökemeni horlama. Hey koyunuzdan içe geldim ekemeni horlama. Hala yüz boy boy boy, hala yüz boy boy. Hala yüz geller, hey hala yüz geller. Kimni sever yarısa ala yüz boy boy, boy boy kara yüz boy boy, boy. Ala yüz gel bana ay kara yüz gel bana Yoshligimdan birga o'sgan do'stlarim. Do'stlar uchun marhamat. Sizlar bilan bilinmasgan ko'zlarim. Yaxshi yomon kunlarimda yonimda. Unutilmas hayotim har onimda. Bolalikdan birga o'sgan jonim. Jonalar, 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 jonalar.
bo'lmadi. Sizlarsiz hech ko'nglim mening to'lmadi. Qalbim yoshliklarda o'ynab to'ymadi. Shu damlarni ko'nglim qumsab qo'ymadi. Bolalikdan birga o'sgan jonim. Dostlar için, dostum dostum. Bir dostum var eslatadı bolalikni. Bir dostum var o'rgatadı donalikni. Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz. Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Dostum var eslatadi bolalikni. Her bir dostum var o'rgatadi donalikni. Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz. Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Hey dostum, dostum, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni. Hey dostum, dostum, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Dilmurat dostumuz şuna. Bir dostum var karındaştık bulup gitken. Bir dostum var baylıklarga dolup gitken. Bir dostum var hazır misafirlikte. Oramızda yüreğimiz yulup gitken. Bir dostum var karındaştık bulup gitken. Hey, bir dostum var baylıklarga dolup gitken. Bir dostum var hazır misafirlikte. Oramızda yüreğimiz yulup gitken. Hey dostum, dostum, sağındın mı, sağındın mı bolalikni? Hey dostum, dostum, sağındırdı, sağındırdı bolalikni. Dilmurat dostu için merhaba. Dilmurat ağamız için. Bu dünyada namert dosttan düşman yaxşı. Allah ayırmagin meni dostlarımdan. Xabar olup durar kamo gözlerimde. Toy bazımda cin dostlarım davran aşı. Bu dünyada namert dosttan düşman yaxşı. Hayolga qo'yib meni yorimni olib ketar unda qilma begona shamol meni yorimni olib ketar unda qilma begona shamol begona shamol yelagasan sen meni yorimni aldab ketarsan sen sevdim ko'y aytursan
Dardımı bilmey sevgim yığlar Peşanende sen dur yığlar Yüreğinde kimdir yığlar Yapırmaysan yapır canze Canze, canze, canze dayı Meryer sıkılmaz
baktım aynını görmek. Ay bakana karabalanı sevmek. Azam bilen çıktım aynı görmek. Ay bakana putlu balanı görmek. Melep vergen appak güynek iğninde. Özümet vergen appak güynek iğninde. Yazdır ağa canım dimelerine. Erkele müzin çizse devlerine. Yazdır ağa canım dimelerine. Erkele müzin çizse devlerine. Gel, gel ey aynanin. Ah, ah ey ah. Özüm aynanin, aynanin. Rahman doğruları toldur böyle gen mihmallar, hamu karındaşlar. Salamat bo'ling, sağ bo'ling. Mana shunday yaxshi kayfiyatlar azizlar barchangizga hamisha hamroh bo'lsin. Bugungi baxtli tantanalar, to'ylar muborak bo'lsin. Bahor o'tar yana qayta-qayta, umr o'tar qaytmas. Bir daqiqa deyishadi albatta har bir narsaning azizlar boshlanishi bo'lgani kabi yakuni, poyoni muqarrar erur. Bugun ota o'rnida ota bo'lib ona o'rnida ona bo'lib farzandlarga to'y qilib mana shu kunni orzu qilib kutgan Kyodra g'ayradagimiz eng qadrli insoni hurmatli ona jonimizni oila a'zolari Kyodrani opa singillarini birgalikda davramizga taklif qilamiz bugungi baxtli tantana muborak bo'lsin sanobar ona jon davramizga kelasiz marhamat hurmatli oila a'zolarini, opa singillarini ham davramizga taklif qilamiz. Akalarga degan eng yaxshi niyatlarni, ukalarga degan tilaklarni yo'llaydilar. Sanobar onamizga bugungi tantana to'ylar muborak bo'lsin. Niyat qilgan barcha yaxshilarni, o'g'il qizlarni, farzandlarni mana shunday baxtli kunlarga, to'ylarga yetkizsin. Kelin kuyovlarimiz shaniga aytilgan niyatlar, tilaklar ijobat bo'lsin. Onajonimiz keling. Barcha oilani qadrli vakillarini tabriklaymiz. Kelin bilan to'ylarim bo'lar bo'lsa, onajon meni yoniga yaqinroq kelib turasan. Opalar, singillar, to'ylar muborak bo'lsin. Dillarida hammalarning yaxshi niyatlar bor, tilaklar bor. Ana shu go'zal tilaklarni kelin-kuyovlarga yo'llaydilar. Marhamat. Bu daqiqalar tarixda qoladi. Shuning uchun chiroyli bo'lib turamiz. Mana video tasvirchi ukalarimiz bugungi lahzalarni tarixga muhrlashmoqda. Mana shu kutilgan to'yda o'zlaringiz yaxshi niyatlaringiz yo'llaysiz onamiz yollarida muborak bo'lsin to'ylar. Hammaga rahmat bugun to'yda qatnashgan jo'ralarina, qo'ng'ishlarga, qarindoshlarga. Xudoim 2 yosh baxtli bo'lsin. Uvali-chuvali bo'lsin. G'ayratga baxtli bo'l. Hamma baxtni sana beraman. Kelin bilan baxtli bo'lsang, salomat bilan. Xizmatlaring hamma qarindoshlarga, qarindosh urug'larga, jo'ralaringa, kelinning singillarina, chechalarina, hammasiga buyursin. Baxtli bo'l uka. Baxt tilayman. Xudoim umring uzoq bo'g'ay. Shu kunlarda akam ko'rmay ketdi Xudoim. Sana shu ko'rmagan umr sana Xudoim berga shu umrni yuzga kirgaysan Xudoim uka. Baxtli bo'l salomat bilan. Umrimat baxtli bo'l. Baxtli bo'ling akang bir umr chicham bilan. Apoma xizmatlari buyurg'oy Xudoim, qarindoshlarga hammaga buyurg'oy. Salomat bo'ling. Sanobar onajon, boray bo'lsin to'ylar. Tabriklaymiz sizni. Mana kutilgan tantana bilan. Albatta o'tganlarimizni joylari jannat oxiratlari obod bo'lsin. Ular numarlarini sizga qo'shib bersin Foyiz akamiz numarlarini. Kelinlarni, o'g'illari e'zozda uzoq umr, umr guzaronlik qilib, evaralarining rohatini ko'rish nasib qilsin. Yaxshi niyatimizni hammasini o'g'lingiz nomidan, farzandlar nomidan sizga yo'llaymiz. Borlig'ingiz bizlarga tortiq ona. Kimim bordir sizdan ortiq suyangan ona. Hol so'rmabman farzand bo'lib yiroqlarda bo'lib gohida o'zimdan ortib ona
sizni ona yaxshi ko'ramiz. Jon onam, mehribon onam. Dunyoda suyangan suyanchig'im onam. Mehnat qilib ertayu kech bizni o'ylagan dunyoda biz uchun eng kuyungan mehribon odam onajon sizni men yaxshi ko'raman. Har kun sizni o'ylasam hamki ona, farzand bo'lib har dam quchib qo'ymasam hamki ona, sizni yaxshi ko'raman. Quchog'ingiz bunchalaram keng. Jon bolam, jonim bolam deng ona. Hozir aytadigan so'zingiz tillolariga teng. Sizni ona yaxshi ko'ramiz. Onamga olib bordim 3ta kulcha non. Bolangga olib bor dediya onam. To tong otguncha yig'ladi osmon. Uning bilan yig'ladim men ham. Farzand bo'lib kimlardandir tez-tez xabar olaman. Ish ham qursin, yumush ham qursin, men Xudodan shuni so'rayman. Dunyodagi onalar ilohim uzoq umrlar ko'rsin. Har bir niyat qilgan yurtdoshimizni ana shunday baxtli kunlarga yetkizsin. Kim farzand o'stirarkan rohatlarini ko'rsin. Har bir ota-onani o'g'li, kuyov, qizlari kelin bo'lsin. Onajon sizga to'y muborak bo'lsin. Yaxshilar, bugun ota o'rnida ota bo'lib, ona o'rnida ona bo'lib borini el yurt bilan, yaqinlari bilan baham ko'rib, farzandiga to'ylar qilgan akamizni bu dunyodagi eng ishongan, suyangan insoni volidai muhtarama onalariga farzandlar nomidan chiroyli bir qarsaklar bo'lsin. Onajon sizga to'ylar muborak bo'lsin. Yana bir bor sog'lik, salomatlik tilaymiz. Yaxshi niyatlar bilan tabriklaysiz farzandlarni. Hurmatli kecha qatnashchilari, bu kechaning sababchisi bo'lgan o'g'lim G'ayratjonning nikoh to'yida o'tirgan ekansiz, hammangizga rahmat. Uzoqdan, yaqindan kelgan mehmonlarga rahmat. Doim hammangizning murad maqsadlaringiz, maqsad istaklaringiz ro'yobga chiqsin. Hamisha sog'-salomat yurgaysizlar. G'ayratjon o'g'lim, salomat kelinim, kelinim emas, qizim deb taklif qilyapman. Hurmatli kecha qatnashchilari, bu oqshom shu o'g'limning, yakka yolg'izgina o'g'limning baxtini tilayman. Hamisha baxtli bo'linglar. El yurtga, ag'ayli qarindoshlarga, do'st yaronlaringga xizmatlari buyursin. Uvali chuvali bo'lgin bolam. Akan ko'rmagan to'ylarni men ko'ryapman o'g'lim. Sog'-salomat yurgin oldimda. Uzoq umr, baxt, saodat tilayman. Qo'sha qaringlar, o'zlaringizdan ko'payib, yuzimday meva berib, gujimday soya bergaysizlar. Alloh taolam yor bo'lsin. Hamisha baxtli, davlatli bo'lib umr qilinglar. Qarsaklar bo'lsin. Tashakkur. Endi onajon sizga atalgan chiroyli guldastalar bor farzandlar nomidan. Hurmatli kecha qatnashchilari, mana shu sozanda olib boruvchi ukamizga rahmat. Xudoyim to'yxonalarga rahmat. Xizmat qilayotgan shu hammaga rahmat. Sog' bo'linglar. Sizga ham kattakon rahmat. Marhamat farzandlarni, mehr guldastalarini qabul qilasiz. To'ylar muborak bo'lsin. Duo qiling, bir yil o'tib kelin Alla bolam desin. Kuyov to'ra uni suyib, jonim gulim lolam desin. Chin farzandlik mehringni ko'rsat onajoningga. Umring bo'yi saqlagil hurmat onajoningga. Otang bergan nasihat, ona bergan oppoq sut, hech ishingdan qilma minnat. Ota onangga g'ayratdagi yor falsiga eshikash, onangiz mehrini unutmang, qarib qolishgach bo'ling tirgak onajoningizga. Ona xonimizga bugungi to'y muborak bo'lsin. Yakuniy o'yin davramizga keling, kelinglar taklif qilamiz. Davlat yor Shomurodov keladi. Marhamat. Qani marhamat. Baxt davlat boshimdagi toj, kuy alangaga yangrar dil xuroj. Baxt davlat boshimdagi toj, kuy alangaga yangrar dil xuroj. Farishtadek yoyib qirq quloch, davralarda o'ynasin onam. Farishtadek yoyib qirq quloch, davralarda o'ynasin onam.
olam divan olar xudoyi orzulari paytir samoyi olam divan olar xudoyi orzulari paytir samoyi yorug' yuzligim go'zal nuroni davralarda o'ynasin onam yorug' yuzligim go'zal nuroni davralarda o'ynasin onam to'ylar muborak bo'lsa Kelin-kuyovlarimizni baxtli kelajaklari kuzatib qolamiz. Bugun baxtli tantanalarda Orzu to'yxonasi, Grand Cinema Video Studiosi, elimiz ardog'idagi izlanuvchan ijodkor Davlatyor Shomurodov sozandalar ansambli sizlarga xizmat qildi. To'ylarda ko'rganda ko'rishguncha salomat bo'ling. Sizdan o'zimiz Ahmadjon. Ahmad. To'ylar muborak bo'lsin. Toylarınız mübarek.